qizim o'lardi, ahmoq. Jamil og'a nima deyapsiz? Marjonim o'lishiga oz qoldi. Ha? O'lishiga oz qoldi. Yigit, yur chiqamiz. Nima bo'ldi, Jamil og'a? Nima bo'lardi? Opam bilagini kesdi, bilagini. Istaganingdek opamni boshiga yetding. Hammasiga sen sababchisan. Ket bu yerlardan. Layni olib daf bo'l. Ket, Jamil, buni o'ldiring. Yo'qating buni ko'zimdan. Oling buni qo'limdan, o'ldiring. Jamil og'a, agar unga yaqinlashsangiz, sen ham ko'zimdan yo'qol. O'zingizni bosing, Jamil og'a. Qo'ying. Nafas kim? Bemor u bilan yolg'iz gaplashmoqchi. Yo'q. Hech kim bilan gaplashmadi. Bu bilan nimani gaplashadi? Nafas, to'xta. Qo'y yubor, Tohir. Sen buni men faqat bir narsani bilishni istayman. Nimani? Tohir. Seni sevadimmi? Nima? Uni mendan kuchli seva olmaysan. Menchalik seva olmaysan. Kimdir seni sevmagani uchun joningga qasd qildingmi? Tushunmaysan. Tushunmayman. Vedat meni sevishini iddao qilib, menga ko'p ozor berdi. Sen Tohirni sevganingni iddao qilib, joningga qasd qilding. Sevgi shunaqa bo'ladimi? Yo'q. Sevgi jarohatlamaydi. Sevgi hayotdan mahrum etmaydi. Sevgi hayot bag'ishlaydi. Men kimdir seni sevmagani uchun qanday qilib joningga qasd qilding? O'zingga shuni ravo ko'rdingmi? O'sha odam shirin hayotingdan ham afzalmi? Xudo bergan jonni kimgadir fido qilmoqchi bo'ldingmi? Qanday jur'at qilding? Men uzr so'rayman. Seni bu ahvolda ko'rib, kechir meni. Meni kechir. Tohir, yo'qot bu qizni. Yo'qot. Senga yarashadimi shu? Siz Xudo jazoingizni bersin. Yaxshimisan? Sen nafasga qurol o'qtaldingmi? Senga o'qtaldim. Keyin unga ham albatta. Jim bo'l. Aka, yigit. Polvonim? Nima bo'ldi? Qurol otilgan ovoz eshitildi. Mashinaga chiqing, yanga. Menga qara. Hozir opaning yoniga bor. Hech kimga gapirma. Sen bilan keyin gaplashamiz. Sen bilan gaplashadigan gapim yo'q. Meni sen bilan hisob-kitobim bor. Kimdir o'qotdimi, Murod? Bilmayman aka. Bu yerlarda qurol otilmaydigan kun yo'q-ku. Yangam Tohir akam bilan ketdi. Biz ham ketamiz. Ketishganini ko'rdim. O'tiring, ona, ketdik.
Sekinroq Tohir boshim aylandi. Aylansin seni boshing. Men faqat Marjonga. Nafas. Jim o'tir bir pas. Keyin gapiraverasan. Nima bo'lyapti sizlarga yana? Yanga. Chundog'am jonim hiqildog'amga kelgan. Sizniki ortiqcha. Nega qaysarimiz to'nini teskari kiydi? Marjon bilagini kesgan bo'lsa, sen aybdormisan? O'zimni yo'qotib qo'ydim. Yotoqda yotgan Marjonga baqiribman. Nazar Tohirni otmoqchi bo'ldi. Telefoningizni oynadan otib yuboraman hozir. Tingillab asabimni qaqshatyapti. Nima bo'ldi, tushuntirsang-chi? Osiyo opa, keyin. Bu yoqqa kel sen. Hoy! O'zingiz boravering, xo'pmi? Boshqa joyga borib quturing. Xotkilar boshqa eshikdan. Yanga, asablarim tarang, kiring ichkariga. Yana nima istaysiz, bek ukam? Xohishingiz bosh ustiga. Men bu qo'zichoqni sizga qurbon qilmayman. Yo'q. Ha, shu qo'zichoqmi? Qo'zichoqqa o'xshagan shoxi yo'q. Osiyo opa. Sen qiz nima qilyapsan? Men uzr so'rayman. Nega qurol qarshisiga chiqasan? Shuning uchun jahling chiqdimi? Men o'ylabmanki. Nimani o'ylading? Marjonga gapirganimga jahling chiqdimi debman. Hey qiz, unga nega jahlim chiqsin? Noto'g'ri gapirmading-ku. Alloh bergan jonga nega qasd qilasan deding. Birozdan keyin o'zing shu ishni takrorlading. Menga qaratilgan qurolga o'zingni tutding. Qanaqasiga o'sha narsani takrorlayman? Aqldan ozaman hozir. Hey qiz, oqibati yomon bo'lardi. Murod ulgurmasa nima qilardik? Otib qo'yganida nima bo'lardi? Nega o'zingni men uchun fido qilmoqchisan? Chunki seni otib qo'yardi. Otadimi, otmaydimi senga nima? Xaloskor bo'lgan keldimi? Sendan boshqa xaloskor bo'lmasinmi? Kesatma menga. O'zingga baqirma menga. Sen hayotingni xavfga qo'yma. Ha, qo'rqdingmi? Shuning uchun ovozingni yetti mahallaga eshitib baqiryapsan. Qo'rqdim, ha, qo'rqdim. O'ldim, qo'rquvdan o'ldim, bo'ldimi? Usmon domla. Shu yerdamidingiz? Hammasini eshitdingizmi? Ha. Qurolga ko'ksingni tutganingni eshitgan. Bu yoqqa yurchi. Thank you.
Qana o'tir. Bismillahirrahmanirrahim. Xo'sh, gapirchi, eshitaylik, qanaqa o'q, nima bo'ldi? Marjon uni olib qochmaganim uchun bilagini kesibdi. Nazar g'azab bilan menga qurol o'qtaldi. Sal qolsa nafas o'zini o'qqa tutib berardi, shunga jahlim chiqdi. Marjon yaxshimi? Tirik. Bundan keyin yashaydimi yo'qmi bilmayman, yana kesmasa. Uni ko'rgani boraman-da, ham gaplashib olaman. Gaplashing, domla, gaplashing. Uydagi tentak qizingiz bilan ham yaxshilab gaplashing. Marjonniki esi yo'q, nafasga nima bo'lgan? O'qqa o'zini tutib berishi nimasi? Yaxshi, u bilan ham gaplashaman. O'zing ham gaplashsang, yana ham yaxshi bo'lardi. Odam so'zlaydi, o'g'lim baqirmaydi. O'zimni boshqara olmadim. Ha, qo'rquvdan. O'zingni yo'qotgansan bilaman. Ammo sen qizning rozi-rizoligini olmoqchi eding-a? Shunday qilib qizga ham nafas bo'lasanmi? Menga va'da berganding. Bu yog'i qanday bo'ladi? Odamlarga parvo qilma dedingiz. Sizga buni hech kim to'g'ri tushunmaydi dedim. O'zing bilsang, o'zing tushunsang bo'ldi dedingiz. Qizga do'st bo'l dedingiz. Alloh nafs yoki ham nafasligini bilsa yetar, bandalarga hisob berishga majbur emassan dedingiz. Ammo o'sha odamlar bugun nafasini joniga qasd qilishdi. Bu yog'i qandoq bo'ldi endi? Nima qilishdi? Dog' davronlar kasalxonada nafasga tashlanishdi. Marjon uchun hammamiz aybdormiz. Faqat nafasni aybi yo'q. Ammo hamma ayb nafasga ag'darildi. Bilasanmi, o'g'lim? Jaholatning halqasi begunohning bo'yniga tushadi. Nega axir, nega? U qiz mazluma, domla, mazluma. Vedatni zindonidan qochganda bizni zindonga mahkum bo'ldi. Nega axir, nega? Gapimni eshit, o'g'lim. Mazlumga yordam qo'lini cho'zmagan odam vijdonini qanday ovutadi? Unga sen ham begunoh emassan deb. Xuddi shunday. Bahona menman. Onam ham nafas menga ilakishgan deb o'ylaydi. Uni o'z holiga qo'ymayotgan asli tohirligini bilmaydi. Ular urf-odatlar hukmiga qarashadi, o'g'lim. Ammo sen yaratganning hukmiga qara. Allohga dardu sinovim buncha og'ir dema. Dardinga qarab, mening buyuk Robbim bor de. Shunday deyman albatta. Ha, shunday de o'g'lim, shunday de. Agar ayta olmasang, Alloh u jabrdidagi seni qo'lingni uzatmaydi. Omon bo'ling, domla. Qayerga? Chiqyapman. Nafasga tikila olmasang, borib dengizga tikalasan-da, o'g'lim. Nefesim haramdır, yangınım sönmez. Anlat Karadeniz, nefesim yetmez. Sen anlat Karadeniz.
sizga yordam beray. Marhamat, kiringlar. Poyabzalingizni yechmang. Ha, rahmat. Sizdan bo'lsin. Jamil bey, o'ting, o'ting. Minnatdorman. Qani o'tiringlar. Yo, boshqa safar sizlarni bezovta qilmaylik. Bu nima degan gap? Choy qo'yay, choy ichamiz. Yo'q, qo'ying, ovora bo'lmang. Kun bo'yi asabiylashdingiz. Sizlar biroz dam olinglar. Shuncha yo'ldan keldingiz. Qattiq toliqdingiz. Shunday jo'natolmasdik. Sog'-salomat keldingiz. Endi biz ham qaytamiz. Ha, hali yana bemalol bo'lib kelamiz. Bu qanaqasi bo'ldi endi, Vedat bey? Xijolat chekmang, endi begona emasmiz. Marjon, go'zalim, o'zingni ehtiyot qil, xo'pmi? Ko'rmagandek bo'lib keting, Marjon xonim. Rahmat. Sizlarga ham rahmat. Biror yordam kerak bo'lsa, iltimos, hech tortinmay so'rayvering. Rahmat. Mayli, kuzatib qo'yay sizlarni. Yaxshi qolinglar. Shunday xushfe'l odam xotinini urarmishmi? O'sha Yosman kaltaklanishga loyiq qanday qiliqlarni qilgan ekan, a? Jamil bey. Hozir mavrda emasdir, bilmadim-ku, ya. Lekin ayni vaqti keldi menimcha. Boyagi pul masalasini aytyapsanmi? Shunday. Galeriyalar mening ham, sizning ham oilangizga daxl qildi. Ularning qo'lini birga kesib tashlamaymizmi? Qo'lini sindirish seni alamini bosar, lekin men bo'ynini sindirmasam tinchimayman, Vedat bey. Og'aning yo'li to'silmaydi, dedilar-ku. Siz yo'l boshlang, biz ortingizdan ergashamiz. Jamil bey. Xayrli kech. Mayli, yaxshi boringlar. Xayrli kech. Sog' bo'ling. Oyi, siz opamga shirin choy damlang, men yopinchiq olib kelaman. Xush kelding demaysanmi menga, sevgilim? Nima qilyapsan bu yerda? Dadam uyda axir. Ko'rdik. Faqat dadang emas, Vedat ham uyingda. Tinchlikmi, yangi do'stingizmi? Ha, yangi do'stimiz. Opamning joniga qasd qilgan eskilardan yaxshilik chiqmaganda yangisini topdik. Qani, yo'qol ket uyimdan. Yo'q. Avval akamga qurol o'qtalganing uchun javob berasan. Ha, hisob so'raysanmi? Javobim aniq, qasos olmoqchi edim. Akang ham opamday ajalga tik qarasin deb o'q otdim. Ajalga tik qaragan o'zing bo'lma tag'in. Rejangga ko'ra shu joyda qo'rqishim kerakmi degan gas? Qo'rqsang yaxshi bo'lardi. Hech narsa qila olmaydi desang adashasan. Bundan keyin akam va nafasga yaqinlashma. Tushundingmi? Unda sen ham mendan nari tur, Murod Kaleli. Bu atrofda boshqa qorangni ko'rmay, omadingni bersin. Shunday bo'lsin. Meni sira bu yerga boshlama. O'zingga yomon bo'ladi. Padaringa nomus dushmani. Dada. Buyoqqa kel. O'ldiraman sen marazni. Oriyatsiz, nomard. Buyoqqa kel dedim. Hozir ko'rasan mendan. Orsiz. Dada. Nima bo'ldi, Jamil? Tinchlikmi, dada? Dada. Ichkariga kir. Sen bilan keyin gaplashaman. Qaynijon, men bolimni olib kelaman. Sen shu yerda. Bo'ldi endi, yanga. Akamni ilhaq qildingiz, uyingizda qoling endi. Ishing bo'lmasin, yangasi. Nega bo'lmasin, yanga? Yaxshi ham eshonni o'g'irlabmiz, juda rashk qildingiz. Ha, o'shani rashk qildimmi? Shunga akangdan arazlab yuribmanmi? U
kurash qilishga arzimaydigan qari qurbaqa-ku, og'zi bir quloch. Minnatdorman, minnatdormanmish. Rosa o'xshatdingizda o'zi ham. Lekin mavit tikli kiyikdek bo'lmasa ham, yaxshigina o'xshatdingiz rosti. Rozi bo'l egizim. Nima bo'ldi yangiz? Sen bilan o'tkazgan 25 yillik hayotimdan roziman. Biroz qisqa bo'ldi, mayli, omon bo'l. Yangajon. Ta'ziyamga o'zingiz xolva tayyorlang, xo'pmi? Lekin nazarga bermang, go'rimda tikka turaman. Nimalar deyapsan? Senga nima bo'ldi? Tavba. Birozdan keyin o'laman. Mana orqamdan jallod ham keldi. O'ldiraman hammangni. Sen endi obro'yimizni ham bir pul qilyapsanmi? To'xtang, Jamil og'a. To'xtang, Jamil og'a. Shoshmang, Jamil og'a. Jamil og'a, to'xtasangiz-chi? Chetga o't. Subhanalloh. O'zingizni bosing. Tinchlik bo'lsin-da. Jamil og'a. Tinchlikmi, Jamil og'a? Ukalaringga ayt, qizlarimga o'ralashmasin. Qasam ichamanki, ko'z o'ngingda jasadini hovlingga ko'maman. Siz qizlaringizni tiyib qo'ying, ukalarim atrofida o'ralashmasin. Qizlarim hech kimga o'ralashmaydi. Qizimning xonasiga oynadan oshib tushibdi bu nomard. Og'zingizga qarab gapiring, Jamil og'a. Kim nomard? Mard bo'lib kirdim, gapimni aytib chiqdim sizga. Jamil og'a, qurolni tashlang. Tushiring dedim. Qizning xonasiga nega kirganding, gapir. Derazadan kiribdimi? Nima gaping bor edi unda? Ha, buning yalmog'iz qizi bilan yangasining nima ishi bo'lsin? Bugun kasalxonada. Yanga, yangajon, aytmang. Gapiraman, qaynajon. Ortingdan qurol ko'tarib kelibdi. Qizi to'pponcha o'qtalib, to'xirini otib qo'yishiga oz qoldi. Ha, tinchlikmi? Kim huquq berdi sizlarga? Kim to'pponcha bilan to'xirini otmoqchi bo'ldi? Voy! Meni qizlarim bunaqa ishlarni qilmaydi. Injida qilmaydi. Boring, nazardan so'rang, aytadi. Bugun to'xirga o'q otdi. Sal qopdi bir qizimni tuproqqa, birini qamoqqa tiqib quvonarmidingiz? O'zingizni bosing, Jamil og'a. Sekinroq. O'zimni bosmayman. Bundan keyin sen bilan qonga qon, jonga jon da'vogarman, Mustafa Kaleli. Esingda bo'lsin. Buyoqqa kel. Qizining xonasida nima qilasan? Tong otishini kutsang bo'larmiding? Akamga o'q otsa, kutishga toqatim yetadimi? Nima qilay, choshqoq vaqtini kutib o'tiraymi? Ochar. Marjon yetmaganday Tohirni ham tuproqqa tiqmoqchi bo'ldi Istanbullik Yosiman. Mustafa. Qachon bunga chora ko'rasan? Qachon yo'qotasan uni? Xotirjam bo'ling. Mustafoyingiz qimirlab, hatto 4 qadam oldinga ham yuryapti. Ona bola olg'a. Osiyo, shundoq ham asablarim tarang. Ukamga qurol o'qtalishibdi. Bittasining qo'lini qayiraman desam, ikkinchisi chiqyapti. Vedatni tinchituvdim, nazar bosh ko'taribdi. Sen ham boshlama. Boshlamayman. Jim bo'laman albatta. Hozir ona bolani bir silkitaymi? Tayyormisizlar? Nima? Qo'lingizda bo'lsa bir qoshiq suvga cho'ktirib o'ldiring o'sha nafasni. Bugun nima qilganini bilasizmi? Nima qildi? Tohirni hayotni asrash uchun ko'ksini o'qqa tutdi. Nima? Unga biror nima bo'ldimi? Xursand bo'lmasligingizni bilaman, lekin hech nima qilmadi. Tirik. Ona? Bu nafas akamdan ham battar tentak ekan. Shunday. Tohir akamning jonini asrash uchun o'qqa ko'ksini tutgan qiz sizga nimalar qilishini xudoyim biladi, onajon. Osiyo. Bolani uyg'otma. Kel, o'zimizning xonamizga kiramiz. O'zimizni xona? Ha? O'zimizning xonamiz bu yerda. O'zimizni xona degan gap yo'q. Osiyo. Bo'ldi-da. Ko'p gapirmang, Mustafa, tinch qo'ying.
bu yerga qizim uchun keldim. Uxlayotgan bo'lsa yonida yotaman. Uyg'olsa o'zim bilan olib ketaman. Mayli. Uxlasang bolam bilan uxla. Lekin otangnikiga ketma. Uyda qol. Bolani u yoqdan bu yoqqa sarson qilma. Ha. Boshqalarni bolasi sarson bo'lsin. Bizniki bo'lmasin-a? To'g'ri aytasan, xotin. Men shunday qildim. Sen shunday qilma. Bolimni ikki o'rtada sarson qilma. Qachondir meni kechira olasanmi? Yo'q, kechirmayman. Sevsang hamma. Men sevgan inson qizi olib kelgan mushuk bolasini paltosini ichida uxlatgan odam edi. Bir go'dakni onasidan ayirganini sevmagandim. Aslo. Тизердан. Shu kunlaram bormidi? Nihoyat uydan ham haydaldingizmi, Mustafa Kaleyli? Qo'ysang-chi. Meni kim uydan haydaydi? Oh, Mustafa Kaleyli. Shunda ham tan olmaysiz-a. Kecha anavi qutini ustida tong ottirgan siz emasmidingiz? Sevgan qizingiz onadan sakrab yoningizga kelmadi. Bugun sizni haydab solibdi. Tohir. Shu minoraning tepasidan tashlab yuboraman seni. Tashlab yuboring, tashlab yuboring. Lekin Osiyo yangam nega xafa sizdan, shuni aytingchi? Nega arazlashib yuribsizlar? Mushuk bolasini uyga kirgizmaganim uchun. Nega kirgizmadingiz? Onamni jahli chiqadi debmi? Qo'y, Tohir, shu gaplarni boshqa gaplardan gaplashaylik. Uni buni qo'y. Nazar bugun kasalxonada senga qurol o'qtalibdimi? Ha. Nafas xaloskor o'zini o'qqa tutdi. Esimga tushib yana jahlim chiqdi mana. Nafas singlimdan Xudo rozi bo'lsin. Nazar juda o'zidan ketyapti. Ha, keyingi paytlarda rost asabimga tegyapti. Lekin sizga juda o'xshaydi. Nimasi menga o'xshaydi? Maktabda o'qib yurganimda Kapartojilik Xoshimning o'g'illari meni urgani esingizdami? Ha, esimda. Yoshinga, bo'yinga qaramay, askarlikka tayyor 5ta yigit bilan olishganding. Qovurg'alaringni qo'lingga tutqazgandi. Bir o'zingiz borib hammasini yirtishlatgandingiz. Kapartojiliklar qovurg'asini bir-bir terib olgandi. Tug'ishganlarimga qo'l ko'targanlarni tuproqqa tiqaman. Hamma bilib qo'ysin buni. O'sha kuni o'zimga Tohir tentak, Qora dengizga o't qo'ysang ham akang sog' bo'lsa senga hech narsa qilmaydi degandim. Yo'q. Sen unaqa menga ko'p ishonib yuborma.
Yigit yo'qolganida. Xo'sh. Yigit yo'qolganida. Butun boshli politsiyani oyoqqa turg'izdingiz. Nafasni yoqtirmasangiz ham. Bu gaplarni hech kim eshitmasligini istasangiz ham. Bola yo'qolib qolganida siz hech narsa o'ylamay, butun qishloqni oyoqqa turg'izdingiz akajon. Shuning uchun ham men sizga ishonaman akajon. Ba'zan odam o'ziga yarashmagan istamagan ishlariga qo'l uradi akajon. Eh, Mustafa Kaleyli. Oh, Mustafa Kaleyli, shukurki sizda akam bor. Kel o'zimga kel, polvonim. Qurboning bo'lay. Aka, akajon, sekinroq, sekinroq. Sizga yaxshi gapirmam bo'lmaydi-ya, aka. Jim. Jim. Bo'ldi, Jim. Tohir. Esingda bo'lsin. Bir kuni nimadir bo'lib mendan ranjisang, qaysidir ishim senga yoqmasa, unutma. Sen nima dardda bo'lsang ham, sen uchun hamma narsaga tayyor bo'laman. Buni hech qachon unutma. Ha, dard deganingizni esladim. Men dardimga qarab meni buyuk Allohim bor deyishim kerak. Kelasizmi? Qayerga boramiz? Yaratganga shukr qilamiz, shukronalik namozini birga o'qiymizmi? O'qiymiz, Arslonim, o'qiymiz. Yuring, yur. Yura qol. Namoz o'qiyman. Avval shukrona namozi, undan keyin iltijo namozi. Qizim, yana bosinqiradingmi? Bosinqirab, ovozim baland chiqdimi? Sizni uyg'otib yubordimmi? Yo'q, men baribir uyg'oq edim.
seni duo qilayotganingda ko'rib qoldim. Shunaqa. Usmon domla. Ha. Qiynalib ketdim. Qiynalding. Inson sevib qolganida ishqqa taslim bo'ladi. Ibodat ham shunday. Ya'ni shirin uyqudan uyg'onib Allohga chinakam qullikni his etish demakdir. Ibodat Robbining muhabbatiga erishish uchun g'aflatni tark etishdir, qizim. Men ishqni ham, ibodatni ham bilmayman. Siz shunday tushuntirdingizki, buni anglamaslikning iloji qolmadi. Yaxshi boring. Yaxshi boring? Uyga bormaysanmi? Siz boravering, men ham boraman. Tohir, bugun kasalxonada nimalar bo'lganini unutma. Birov ko'rib qolsa yaxshi emas. Bo'pti, siz boravering, yetib olaman. Mayli. Tinchlikmi, Tohir? Qo'riqchilik seni navbatingmi? Yo'q. Men namoz o'qishga kelganmiding, ya? Nima balo, domla? Masjid eshigiga kamera o'rnatib qo'yganmidingiz? Masjid eshigiga qo'ymadim-ku, ya, lekin uy eshigiga kamera qo'ymasam bo'lmaydi shekilli. Tunning yarmida bir qizning eshigiga keladimi yigit degani? Uxlamayotgan ekan, chiroq yoniqligini ko'rdim. Domla, ruxsat bersangiz, nafasda gapim bor edi. Tavba, tavba. Dağların dumanı hiç geçit vermez, dalgalar alır da geriye vermez.